Dünyanın yirik maliyevi markazları hisoblangan megapolislar uyushgan jinoiy guruhlarning diqqat markazida bo'ladi. Sababi bu yerda jahon banklari sirasiga kiruvchi moliya institutlari xalqaro miqyosda o'z mijozlariga xizmat ko'rsatganligi bois ularning pul aylanmalari katta miqdorni tashkil etadi. Shu ma'noda Toshkent shahri ham moliyaviy markazlardan biri sifatida jinoiy to'dalarning e'tibordan xoli hisoblanmaydi. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi xodimlarining hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirlar natijasida poytaxtimizdagi banklardan birdan katta miqdordagi pulni o'g'irlash uchun chet eldan kelgan guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Aniqlanishicha, mazkur guruh asosan turli davlatlardagi banklarni o'marish bilan shug'ullanib kelgan. Xususan, 2015-2018 yillarda 50 dan ortiq jismoniy shaxsning banklarda saqlanayotgan 3.5 million AQSh dollari atrofidagi pullari aynan ushbu guruh a'zolari tomonidan ustomonlik bilan o'g'irlab ketilgan. Rossiya, Ukraina, Belarus, Moldova, Makedoniya kabi davlatlarning ayrim bank muassasalari himoya tizimlari ularning oldida ojizlik qilgan. Stavko Alex 1975 yilda Ukrainada tug'ilgan AQSh fuqarosi. U guruhga boshchilik qilib, kerakli mutaxassislarni yollash, ishlarni taqsimlash va topshiriqlar berish bilan shug'ullangan. Makedoniyadagi banklarning birida amalga oshirilgan o'g'irlikdan so'ng, guruh a'zolari Turkiyaning Istanbul shahrida uchrashadi va keyingi nishon sifatida O'zbekiston poytaxti Toshkent shahri tanlanadi. Buts Vladislav Vyacheslavovich 1970 yilda Ukrainada tug'ilgan Ukraina fuqarosi. Kalit yasash bo'yicha mutaxassis. Vladislav Istanbuldagi uchrashuvda Alexdan kerakli topshiriqlarni olgach, poytaxtimizga uchib keladi. Bizning guruhda boshliq Aleks edi. Toshkentga kelishdan oldin Slavik, men va Aleks Turkiyaning Istanbul shahrida uchrashgandik. U bizga yo'l xarajatlari va turar joy uchun pul berdi. Slava Sheremetov tasvirga tushirgan videolarga asoslanib kalit yasashim kerak edi. Я должен был изготавливать ключи. Guruh a'zolarining maqsadi Toshkent shahridagi banklarning birida mijozlarga tegishli shaxsiy qutichalarda saqlanayotgan pullarni qalbaki kalitlar yordamida o'g'irlash bo'lgan. Buning uchun avvalgi bank binosi ko'zdan kechirilgan. So'ngra guruh a'zolarining biri bank xizmatidan foydalanish bahonasida valyuta hisob raqami ochgan. Ikkinchisi esa ijaraga depozit qutichasi olgan. Sheremetov Vyacheslav Viktorovich 1975 yilda Ukrainada tug'ilgan Ukraina fuqarosi. Uning vazifasi bank qutilarining qulflarini tasvirga olish bo'lgan. Alex menga qo'ng'iroq qilib, vokzalga bir kishi kelishini aytdi. Men u bilan tanish emasdim. U menga tasvirga olish uchun mo'ljallangan maxsus vositalar, kamera va unga tegishli jihozlarni yetkazib berdi. Mingta qutichadan 140 tasini tasvirga olishga ulgurdim. Mening vazifam faqat shu edi. Ish bitgach esa valyuta hisob raqamimni yopib ketdim. Мне нужно было снять видео и всё. И я ушёл оттуда. Я выписался с банка и ушёл. Jumladan o'g'irlik rejalashtirilgan bankda o'z qutisini tekshirish bahonasida 18 marta mijozlar qutilari saqlanadigan xonaga kirib chiqqan va 140 ta qutichaning qulfini maxsus videokameraga muhrlashga ulgurgan. Jinoyatga tayyorgarlik jarayoni bilan tanishish maqsadida guruh yetakchisi Stavko Alex Toshkentga keladi va Redisin mehmonxonasiga joylashadi. So'ng guruhning yana bir a'zosi 1964 yilda Ukrainada tug'ilgan Ukraina fuqarosi MDQ davlatlaridagi banklarda o'g'irlik sodir etgani uchun muqaddam bir necha bor sudlangan Alek Dubrovskiy bilan O'zbekiston mehmonxonasida uchrashadi hamda rejalashtirilayotgan o'g'irlik masalasini muhokama etishadi. Bir muddat o'tgandan keyin ularning biri Olmaota shahriga, ikkinchisi esa Nyu-York shahriga uchib ketadi. Shuningdek, Stavko Alex Toshkentda bo'lgan vaqtida Vyacheslav hamda Vladislav u bilan uchrashib, pul olishadi va Qirg'izistondan kalit yasaydigan uskuna olib kelishadi. Alex bu yerga kelib, uskuna sotib olish uchun bizga pul berdi. Jihozni Qirg'izistonda 370 dollarga xarid qildik. Toshkentga kelib, bank qutilarining 18 ta kalitini yasadim. Я дома изготовил 18 ключей от банковских ячеек. Hozirda qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida tergov surishtiruv ishlari olib borilib, guruhning boshqa a'zolarini qo'lga olish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilmoqda.